har bir fuqaro jamiyatda yurish-turish odob axloq qoidalariga rioya etishi qonunlarimizda belgilab qo'yilgan. Bugungi kunda ko'plab yoshlar ushbu qoidalarni mensimasdan keng auditoriyaga mo'ljallangan internet tarmog'i orqali o'zining obunachilarini ko'paytirish maqsadida hattoki turli huquqbuzarliklarni ham sodir etishmoqda. Hozirgi lavhada ana shunday yoshlar haqida so'z boradi. Instagram ijtimoiy tarmog'ida o'zini bloger deb atovchi Gonzo Memes akkaunt foydalanuvchisi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Bunga albatta yetarlicha sabablar bo'lgan. Undan bittasi ichki ishlar xodimlariga qarata aytgan haqoratomuz so'zlar gapirishi oqibatida hozirda u qilmishiga yarasha jazo o'tamoqda. Bilasizmi, mana shunday davrda aynan siz fuqarolarning hayotingizni asrash uchun turli chora-tadbirlar joriy etilgan. Bunda sizdan talab etiladigan narsa bu shunchaki uydan zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmaslikdir. Lekin nega o'zini bloger deb atovchi ayrim fuqarolar karantin qoidasini buzyapti? Bizda u mening operator duh оказался. Я шел, мент на меня смотрел, я вот так сквозь маску пытался хавать, такой контент запилили, но на камеру вырубило. Спасибо. Скажите ей, Гонзо Лято. Я веду свой блог Гонзо Мемс, так его называют. Я не считаю это блогом, я туда приколы просто гружу. И публикую всяких уродов, ауешников, которые признают воровские законы. O'zi hech bir ishni hali boshdan tutmagan. Hayotda o'zi uchun biror bir yutuqqa erishmagan. Gonzo Memes akkauntining admini 21 yoshli Geydar ismli yigit muqaddam ham ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Biroq vatan osoyishtaligi uchun o'zlarini qalqon qilib turgan posbonlarimiz ustidan kulib, o'zining bachkana xatti-harakatlari bilan har xil videolar olib, uni o'z akkauntiga noto'g'ri maqsadda joylashtirishi juda xunuk holat. И за это хотел бы извиниться, потому что я не хотел оскорблять никак. Сотрудников органов. Ushbu holat yuzasidan Geydar ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-moddasi, ya'ni mayda bezorlik bilan 7 sutka ma'muriy qamoqqa olish jazosi qo'llanildi.